31-oktyabr kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Doniyor Toshxo'jayev boshchiligida bo'lib o'tgan brifing davomida poytaxtda ichki ishlar tizimi faoliyati haqida ma'lumot berildi. Poytaxtimiz hududida olib borilayotgan profilaktik tadbirlar natijasida umumiy jinoyatchilik 49.9%ga kamayishiga erishildi. Sodir etilgan jinoyat uchun javobgarlik muqarrarligini ta'minlash maqsadida olib borilgan tergov tezkor tadbirlar natijasida 1 yanvar kunidan 20 oktyabr kuniga qadar, ya'ni bugunga qadar 274 ta, shundan 159 ta o'g'irlik, 68 ta firibgarlik, 11 ta avtotransport vositasini olib qochish, bosqinchilik 2 ta va boshqa 12 ta jinoyatlar issiq izidan fosh etildi. Shuningdek, yil boshidan 826 nafar qidiruvda bo'lgan jinoyatchilar ushlandi. Giyohvandlik vositalarini yoki psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomalaga qilish, kirish va kurash borasida olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida 2018 yil boshidan 723 ta holat aniqlangan. Toshkent shahariga kirib kelish postlarida giyohvandlik vositalari va qonunga xilof ravishda muomalaga qilish jinoyatlari yil boshidan 108 ta holat aniqlangan. Hozirgi kunga yaqin 44 kilo 366 gram giyohvandlik vositalari olingan. Yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini buzish holatlarini oldini olish maqsadida olib borilgan tadbirlar natijasida yil boshidan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan 630.551 ta chorrahalarga o'rnatilgan video kameralar yordamida 199.249 ta qoidabuzarliklar aniqlanib, tegishli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Yo'l transport hodisalariga kelgan bo'lsa, yil boshidan 930 ta yo'l hodisalar sodir bo'lgan bo'lib, o'tgan shu yilning davriga nisbatan 235 taga kamayishiga erishilgan. Yong'in xavfsizligi ta'minlash, yong'in kelib chiqish sabablarini oldini olish maqsadida shu kunga qadar 17.419 ta ko'p qavatli uylarda, 326.378 ta xonadonlarda, 8.776 ta obyektlarda va tashkilot idoralarida, o'quv ta'lim muassasalarida va boshqa maskanlarda tekshiruvlar o'tkazildi. Tekshiruvlar davomida yil boshidan 3.180 ta yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish holatlari aniqlanib, javobgar shaxslarga nisbatan tegishli choralar ko'rildi. Yong'inlarni oldini olishga qaratilgan uchrashuvlar, profilaktik suhbatlar o'tkazilib kelmoqda. Bu o'ziga yarasha samarasini bermoqda hozirgi kunda. Toshkent shahar hududida yil boshidan 1089 ta yong'inlar sodir bo'lib, bu ko'rsatkich o'tgan yilga nisbatan 20%ga kamayishiga erishilgan. Brifing davomida yo'l harakati xavfsizligi xodimlarini individual kameralar bilan ta'minlash masalasiga alohida to'xtalib o'tildi. Ma'lum qilinishicha, kamera bilan ta'minlash tizimini ishga tushirish bo'yicha barcha zaruriy hujjatlar tayyorlangan, dasturlar ishlab chiqilgan. Hozir kerakli miqdorda uskunalar xarid qilish uchun tender o'tkazilishi mo'ljallanmoqda. Rejaga ko'ra, 2019 yilning mart oyidan boshlab yo'l harakati xavfsizligi xodimlari maxsus kamera bilan ishlay boshlaydilar. Bundan tashqari, brifingda yo'l harakatida qoidabuzarlik holati qayd etilganda haydovchilik guvohnomasi olib qo'yilmasligi to'g'risida ham so'z bordi. 1 noyabrdan boshlab turib, haydovchilarni haydovchilik guvohnomasi olinmaydi. Endi tabiiy savol tug'iladi. Mana shu 14 ta holatimiz bor. Ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksimizda takroriy holatlari aniqlanishi mumkin. 1 yil ichida agarda qaysidir ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi o'sha 14 ta holatimizdan holatlarimiz bor, takroran sodir etgan etmaganligini qattiq aniqlaymiz deganimizda profilaktika inspektorlariga qulaylik yaratish uchun, profilaktika inspektorlarimizni nazorat qilish uchun vazirlik, ichki ishlar vazirligimiz mavjud bazalarga onlayn rejimda kirish uchun telefonlar tarqatganmiz, buni aytganmiz. Buni ikkinchi bosqich sifatida yo'l patrul xizmati inspektorlariga tarqatiladi. Demak, takroriy belgisini yo'l patrul xizmati inspektorlarimizda bazaga kirish imkoniyati bor. Haydovchilik guvohnomasiga qaraladi, familiya imi uchastasini kirgizadi va mana shu avtomatik ravishda ma'muriy bazamiz bor. Ma'muriy bazadan ko'radi, agarda haydovchi 1 yil davomida xuddi shunday ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilganligi aniqlanadigan bo'lsa, soatvesna o'tda haydovchilik olinadi. Sizning masalangizni ma'muriy sud ko'rib chiqadi. Shuning uchun biz provizor qo'shib beraveramiz degan gap bo'ladi.
Shu kunga qadar Toshkent shahrida oyiga o'rta hisobda 20 ming donaga qadar haydovchilik guvohnomalari kerakli chora ko'rish uchun olib qo'yilgan. Endi ko'p hollarda bunday qilinmasligi ortidan haydovchilarga yengillik yaratish bilan birga ularning javobgarligi ham oshiriladi. Chunki qoida buzarlik qayd etilgandan keyin ham SMS ham pochta orqali maxsus xat yordamida qoida buzarga xabar beriladi va haydovchiga 15 kun davomida o'ziga qulay usulda jarimani to'lashi mumkin. Muddat o'tganidan keyin undirish masalasi MIBga yuklanadi. Bu o'z navbatida jarimalar to'lash, guvohnomalarni olishdagi uzundan uzoq navbatlarning oldini olishda yordam beradi.